Barchaga salom. Aytingchi, bugungi kungacha smartfoningiz kamerasiga qancha ajoyib videolarni suratga olgansiz? Ha, bu juda qiyin. Ba'zida atrofda hayratlanarli hech narsa bo'lmayotgandek tuyuladi. Shunday emasmi? Biz ham urinib ko'rdik va hech narsani suratga ola olmadik. Ammo yaxshi yangilik bor. Biz juda omadli insonlarni topdik. Ularning uyida hayvonlar patologni yorib o'tishadi. Eshiklari oldida dumini tishlab olgan itni ko'rishadi va yaqin atrofda kimdir kulguli muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Bularning barcha-barchasi videoga olingan. Demak, ularning barchasi bizning videomizda mujassam. Ko'rishga tayyor bo'lsangiz, men videoroligimizni boshladim. Hayotimizda bir marta bo'ladigan to'y marosimida nega endi to'yxonani bezaklar bilan bezamasligimiz kerak? Ko'pincha bunday bezaklar juda go'zal ko'rinadi, ammo bezalgan bezak buyumlari xavf-xatar bilan to'la. Ular diqqatli bo'lmagan buvini yomon holatga solishi mumkin. Bu bolalar to'y ziyofatini hovuz bo'yida o'tkazishga qaror qilishdi va shu sababli uni turli xil chiroqlar, shamlar hamda boshqa narsalar bilan o'rab olishdi va buni qari kampir raqs maydonchasi deb o'yladi. Ko'rib turganingizdek, raqsga tushish rejasi o'xshamadi, lekin har qanday holatda ham u kecha yulduziga aylandi. Bu achinarli va kulguli holat. Agar siz yugurish yo'lagining so'nggi darajasiga qadar asta yugurib chiqsangiz, buni amalga oshirish mumkin. Lekin u allaqachon maksimal tezlikda bo'lganida, unga to'satdan sakrab o'tishga harakat qilsangiz, bu qiyin masala. Buning oqibati kulguli yiqilish bilan tugashi mumkinligini juda yaxshi bilasiz. Ammo eng yomoni bor. Masalan, shimsiz qolish va butun internetda mashhur bo'lish. Agar siz Rossiyaga ketish niyatida bo'lsangiz, Toshkent, Moskva va Sankt-Peterburg shaharlariga 100% ishonchli aviabiletlarni taklif qilamiz. Ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram sahifasiga yozishingiz mumkin. Bir qarashda siz turli xil sport turlari bo'yicha musobaqa tanaffusi paytida tomoshabinlarni xursand qiladigan oddiy tomoshani ko'rasiz. Qora qizil dumli Kakato Yuli $5 mukofot uchun Kamtorona juda kulgili tomosha ko'rsatadi. U kerakli muxlis tomon uchadi va uning qo'liga qo'nib pulni oladi. Yana ortiga uchib egasiga pulni beradi va yana o'sha muxlis oldiga kvitansiya berish uchun qaytib boradi. Ushbu tasvirlardagi qiz qush uchun bir necha dollar to'lov haqida umuman afsuslanmaydi. Ehtimol bu uning hayotidagi eng yaxshi qarorlardan biri bo'lgan bo'lsa ajab emas. Haqiqat shundaki, bu safar to'tiqush kvitansiya emas, balki shaxsiy yozuvni olib keldi. Xabar kimdan kelganligini va unda qanday savol borligini tushuntirishi zarur edi. Ehtimol bu yigit eng original taklif uchun mukofotga loyiqdir. Men u haqida gapirmayman, albatta, lekin u ham o'z ishini mukammal bajargan. Video registratordan olingan ushbu kadrlarda biz politsiyachi ariqdan qanday qilib zo'rg'a chiqishini va tizzasini ushlab turganini ko'ramiz. Unga o'z vaqtida yordam keldi. Ish aniq jiddiy. Bu yerda nima bo'lganini taxmin qilish mumkin. Umid qilamizki, mart qonun himoyachisi jiddiy jarohat olmagan. Aftidan u qandaydir jinoyatchilikning oldini olgan. Gollivudning jangovar filmlari ruhida shiddatli janjal bo'lgan va hattoki jinoyatchilar qarshilik ko'rsatgan. Balkim yana otishma ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Ammo endi u ariq ichida kishanlangan va yuzi yerga qaragan holda yotibdi. Xo'sh, jumboqni otish vaqti keldi. Ofitser xayrli ish qilib, qulab tushgan shoxni yo'ldan olib tashlamoqchi edi. Ammo fizikaning xoin qonunlari ishlay boshladi. Daraxt shoxi uzilib, politsiyachi qulab tushdi. Shubhasiz siz bolaligingizda kamida bir marta bo'lsa ham qorbo'ron o'ynagansiz va yuzingizni qor bilan bejab qo'yishgan. Barcha sizga kulib qo'yganidan xafa bo'lganingizni eslang va 100 minglab tomoshabinlar oldida jonli efirda bunday bo'lmaganiga xursand bo'ling. Ammo bu voqeada kim ko'proq uyalishi kerakligi hali ham aniq emas. Efirga tayyorgarlik paytida operator Eddi muxbir Duponni bir necha bor qor to'pi bilan qo'rqitdi. Va keyin juda aniq zarbani amalga oshirdi. Yigit albatta darhol kechirim so'rashga va yordam berishga shoshildi. U vaziyatni hazilga aylantirdi va translyatsiyani qiziqarli hamda quvnoq holatda boshladi. Biz qizning qasos rejasi bor deb umid qilamiz. Biz katta sportni g'alaba uchun ba'zan insofsiz yo'llar bilan olib boriladigan shiddatli kurash deb o'ylashga odatlanganmiz.
Ushbu tasvirlardagi kabi minnatdorchilik misollarini ko'rish juda ajoyib. Sant-Andreda o'tkazilgan triatlon musobaqasi davomida britaniyalik sportchi James Deagle nihoyasiga yetishni juda xohlagan edi. U hal qiluvchi burilishni payqamay, to'siqqa borib urildi va 3-chi o'rin uchun imkoniyatni qo'ldan boy berdi. O'z vatanida qatnashayotgan ispaniyalik Diego Indriga uni osonlikcha chetlab o'tdi. Bu holat afsuslanarli mag'lubiyatlar to'plamini to'ldirdi. Ammo bu yerda nima bo'lganini ko'ring. Marra chizig'idan sal oldin Diego raqibini kutib, unga bronza yutishiga imkon berdi. Sahih sportchining so'zlariga ko'ra, britaniyalik butun masofa bo'ylab yugurib keldi. Shuning uchun u bunga loyiq deydi u. Lekin bu hammasi emas. Jurnalistlarning ta'kidlashicha, turnir tashkilotchilari Diego'ni 3-chi o'rin uchun pul mukofotisiz qoldirishmagan. Bundan barcha hayratda qolgan. Ehtimol adolat hali ham sportni tark etmagan. Agar siz bizning kanalimizning doimiy tomoshabini bo'lsangiz, har qanday kutilmagan hodisalarga tayyorsiz. Ammo bu videoda nima bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Meteoritning qulashi, arvohning ko'rinishi va yana ko'rinmas odamdan zarba qabul qilish. Darhaqiqat, uyning bechora bekasining yiqilishiga sabab u o'rgimchak to'riga duch kelgan va juda qattiq qo'rquv uni bir necha metrga yiqilib tushishiga majbur qilgan. Axir siz ham dahshatga tushishingiz aniq. Yozda ko'rinmas o'rgimchak tuzoqlariga tushib qoldingiz. Bu juda kulgili emas. Axir qanday qilib bir ayol o'z rejalarini unutib uyga qaytishga qaror qildi? Endi biz o'rgimchaklar nafaqat o'lja ushlash uchun, balki bezovta qiluvchi odamlarni qo'rqitish uchun ham iplarni to'qishlarini bilib oldik. Har ehtimolga qarshi biz ushbu kadrlar bizning sayyoramizda suratga olinganligi to'g'risida darhol ogohlantiramiz. Biz ko'p martalab o'z dumini telbalarcha aylanib quvgan itlarni ko'rganmiz. Qiziq, ular o'z dumlarini tutib olganida nima bo'lishini istaydi? O'yin shu bilan tugamaydi. Dum tishlab olib yuradigan yog'ochga aylanadi. Nima deb o'ylaysizlar? Itlar mushuklardan aqllimi? Ushbu video TikTok uchun challenge'lar suratga oladigan har bir kishi uchun ogohlantirishdir. Xavfsizlik choralariga rioya qiling. Bu yigit g'oyib bo'lishning mashhur fokusini takrorlashga qaror qildi. Aytsam kerakki, bu juda yaxshi chiqdi. Xonaga kirgan odam qanday makkor nigoh tashlaganiga e'tibor bering. Albatta, u hamma narsani hisoblab chiqdi. Omadsiz fokuschi haqiqatdan ham g'oyib bo'ldi. Blogger niyat qilganidan biroz boshqacha bo'lsa ham, lekin video omadli chiqdi. Balkim siz bunga ishonmassiz. Bu ikkalasi kulgili videolarni tayyorlash uchun fitna uyushtirgan deb o'ylarsiz. Bilmayman. Like uchun kimdir zinopayadan boshi bilan ag'darilishga tayyor ekanligiga ishonish qiyin. Buning uchun mohir kaskadyor bo'lish kerak. Aytgancha, butun qish davomida biz chang'i va snowboardda 2 marta uchdik va shunchaki chiroyli joylarni aylanib chiqdik. Prinsipial jihatdan qishki ko'ngil ochish mavsumi hali ham tugagan joylar juda ko'p. Shuning uchun u yerlarda noqulay yomon holatlarga tushib qolmaslik haqida aniq ko'rsatmalar mavjud. Agar sizlar 2 kishi bo'lib tramplindan sakrashni reja qilsangiz, siz iloji boricha oldi o'rindiqni egallashga harakat qiling yoki yumshoq ammo noqulay to'qnashuvga tayyor turing.